Holatda ular ham sizga tashrif buyurgan va shu bilan birga bugun butun Qashqadaryo va Surxondaryo ahli va albatta Nasaf va Surxonga ishqbozlik qiladigan butun O'zbekiston bo'ylab futbol muxlislari kecha Vodiy derbisida Neftchi Andijon o'yinini kuzatib borgandik birgalikda shu uchrashuv sharhida ishlagandim. Bugun mana Voha derbisi. Nasaf jamoasida mana shunday ko'rinish olgan futbolchilarning joylashuvi va natijalari aslida yomon emas, lekin Nasafdan katta natija, chiroyli g'alaba, yirik hisoblar kutib urgangan-da muhtaram. Keyin Sherbutayev oldinga qarab borishga intilib ko'rdi, Nasaf o'yinchilari ularni qarshi oldi. Zaxira hakami, Ikkistan tashqi var hakami, var yordamchisi Avaz Abdullayev, nazoratchi Akbar Turayev qutqarib qolgandi Neftchi jamoasini shu bahsda. Osmondan va birdan tiklanish qiyin bo'ldi. Surxonda hujum zarba. Qafli kirib borildi. Aliqulov qarshisida himoyachi, Aliqulov tik himoyachi qarshisida hujumchi hozir baribir shoshib qoladi, lekin Oybek bu yerda Asadbek Karimov zarba berish yo'lini topdi. Shunda Aliqulov bu Shahmal Komilov yagona golni, yagona golga mualliflik qilgandan shu uchrashuvda. Demak, Nasaf uchochkoli bo'ldi. Bu ikkita zarba Lima Cruzdan darvozabon topni qaytardi. Endi burchakdan mezbonlar topni o'yinga kiritadi. Standart bu holatda mana Lima Cruz yaxshi ishladi. Qiyin vaziyatda topni egallab oldi, hatto zarba ham berdi. Foydali bo'ldi. Burchak zarba. Bog'lamlar zo'r ishlardi. Juda bir yengil kirib borishardi-da. Hozir ham yomon yurish bo'lmadi. Mana endi Nasrullar bu safar to'g'ri ko'tardi. Lima Cruz zarba berdi. Omonov ham ikkalasi birdaniga sakradi. Yo'nal. Hakamga muxlislar ham shunday javob berishga Nobuxor va Surxon muxlislariga yoqdi. Lima Cruz! Matta ko'ramiz. Mana. Bozora to'pni qanotga yetkazib berdi Nasrullayev ichkariga ko'tardi. Lima Cruz boshi bilan uzoq burchakni nishonga oldi. O'zi aytayotgandim-ku, mana shu futbolchi bugun juda yaxshi taassurot qoldiryapti deb. Mana ikkinchi qavatda baland sakradi. Asosiysi hal qiluvchi pallada u Termizga qaytarib, o'sha stadionda uy o'yinlarini o'tkazish kerak. Ajoyib jamoa shakllanyapti. Zarba! Gol! Qadrli do'stlar, mana hujumga e'tibor bering. To'p orqaroqqa qaytarildi, to'xtatmasdan chap oyog'ida Abu Surxonning oltin topilmasi. Silvanus Nemeli. Rostdan ham topilma bu yigit. Nemeli mana shunday tarzda chiroyli gol urdi. Himoyachilar qotib qoldi, darvozabon tashlandi, ulgurmadi. Hisob tenglashdi. Yoqimli jamoa Surxon deb hozir aytib turgandim, chempionatga. O'tkeyli masalan, Marushich kelgandi. Marushichdan ham saviyasi yaxshida Nemeli. Hoppa, Lima Cruz. Mavsumda gollar urib tashlayapti, qatorlashtirib. Surxonga plyusga ishlaydi. Va Bozorov mana eslatdi o'zini. Bozorov eslatdi o'zini. Boyagi tanqidlar yetib bordi. Mana men dedi. Mendir manusha deb tepdi. Ozgina qoldi. Ko'rsating bizga Oybekning zarbasini. Mana shu joyida Oybek to'pni chiroyli tepdi lekin. Ozgina. Ha, qadrli do'stlar. Rostdan ham Hamidjonov zarba qabul qilgan. Oybek Bozorov bilan to'qnashuv bosh. Va mana bu vaziyat xo'sh. Yerga sapchidi to'p Umarbek Ishmurodov va so'nggi chora sifatida darvozabon Nemelini yana bir marta ko'ramiz. Mana. Asadbek Karimov dueli. Karimov gol urdi. 2-1. Darvozabonni aldadi. Uzoq burchak darvoza juda cho'chitdi ham, nima muxlislarni qarang. Karimov. Oh, ustunga onida Oybek Bozorov yuqoridan jarima tinchasi ichiga ko'tardimi? Yo'q, bu yerda Oybekka to'p kelib tushdi Abdurahmatovdan. Va hakam penalti belgilayapti endi Surxon darvozasiga. Mana Bozorovga nisbatan qo'ydi, buzildi. Ha. Bozorovni faqat qo'l bilan itarib emas, ruxsat berildi. Zarba, gol! 2-2. Mana. Darvozabonni yo'nalishini topgan ekan. Darvozabonni
butsasiga tegib kirib ketdi-yu Javohirning zarbasi. Menimcha sekinlashtirilgan kadrda ko'rsatish imkoniyati bormi ki? Yana bir marta ko'ramiz. Resorimiz top tegdimi? Butsasiga raqibni shuni ko'rsatmoqchi. Ha, oyog'iga tegib kiribdi ha. Xo'sh, Javohir yuqoridan ko'tardi, ikkinchi qavatda kurash kechdi. Darvozaga zarba gol! Nasrullayev hisob. Dutta kutib turgan ekan topdi mana. Umar Reshmurodov unga topni qaytarib berdi. Nasrullayev to'xtatmasdan tepdi. Chiroyli gol. Kam kuzatiladigan gol. Anaman, Eshmurodovga rahmat aytish kerak. Nasrullayev, Chapakay Nasrullayev topni tepib, hammadan o'tkazib, to'rni safi imkoniyat yuzaga kelishi mumkin zarba. Darvozabonning o'rnida boyaga hujum, Bozorovning zarbasi bizga takroran namoyish etilyapti. Nasaf esa 3ta gol urib, ana shu zo'r jamoani yengyapti. Bugun Nasafni kuni shekilli va 4-chi gol darvoza to'rida bo'lishi mumkin. Bozorov qadab qo'yadimi? Mana jarima zarbasidan Rullayev topni ko'tardi. Sunali Qulovga top tegdi, darvozabonga tegdi, qaytdi bu tomondan. Bu tomonga ham yana ustunga tegdi-da. Keyinchi. Akmal Mazgavoyga nisbatan qo'llik ishlatildi. Ikkilanib bo'lsa ham hushtak keldi Timur Tosinov. Qoida buzmadim deb tushuntiryapti zaxiradan qo'shilgan Diyor Ramazonov. Qoil. Masafni mana fidoi ishqibozlari. Yosh keksa otaxonni ko'rdingiz, qanday mamnun, qanday xursand raqs ketishyapti. Stadionlarga borib o'yinlarni kuzatishini guvohi bo'lganmiz. Alibek Davronovdan zarba, juda kuchsiz. OKMKga 4-chi o'rin hozircha Nasafniki bo'ladi. Ha, Nobuxor 5-chi o'ringa tushdi. Muhtaram do'stlar, qarshi